tam temel avaz avaz var mı? Mana bir ochlar gel. Aksiyasi bilan. Yo'q bu yerda qonunda yo'q bu yer yo'q. Var mı aka? Kelin. Men yiqaram yanga. Bitta avaz uchun men. İlk kalbasa. Bir ochlar gel. Men puli ham bor bitta yo'l uchun. Avaz var mı onajon? Kelin. Avaz. Ver bana 50 bin isimli o aşılarken tuzaktan gidiyor bana. Zakat kılıp çakırken bize. Kalba sası bile gülün bana. Kalba. Kalba sası bile bana. Yine bir şey yok bir ekme bana. Yok bile. Tıkta hoş kıp biraz bile. Koçum bile. Ben bir avaz için. Yine ne kılıyorum bana. Akçı bir ekme bana. Kulu bile. O kalayı. Avaz var mı? Avaz. Avaz verin. Mana shuncha yildan beri yashab kelyapsiz. Birinchi turmushingizdagi bolalar ham sizlar bilan yashaydimi? Qanday bola bo'ldi? Birinchi turmushingizdagi bola o'g'lingiz bor ekanlar, birinchi turmushingiz. Da, yo'q, o'g'lim. Onasi o'tib qolgan. Men kanyash nima bilan yashaydim? Bu xotini buni qabul qilgan. Shu uchun rahmat aytishingiz kerak. Bu smotrite, ne kajdimu? 5-ta rahmat, men o'ziga yeta qoling. Ko'rsatuv orqali aytmaysiz. Нет, зачем это? Это же Birinchi o'g'lingizning onasi tragichski o'lgan ekan. Nima bo'lgan? Birinchi tragichski. Men bu doktorni o'ldirib yuborgan i vso. Nima bo'ldi? Usgar chakardi. O'z bemor o'qasi, u ham uyg'ur. Uyg'ur. Usgar chakardi. Men ham hozir yo'talyapman. Endi prosto yo'tal qattillashgan, shamollagan. Doktorga borganda tuberkuloz deyishgan. I tuberkulozdan ukol qilishadi. Antibiotik dozasi juda katta. А вот это просто бронхит болган, врожденный порок сердца. И юрек которого я антибиотик 2 кунда өлдіріп алды. А там бір бронхит обычно таблетки ішмесе ем болар. Оны сіз бен яшермедіңіз? Жоқ, жоқ. Ажырашып болған дейсіз? Бұл гражданский брак. Мен 19 жасымын. А, фарзанды болған 18 жасыңыз. Қазір қатты оғлыңыз. 27 жасым оғлым қазір. Maşallah, 27 yaşlı oğluyuz var mı? O yüzden 27 yaşlı oğluyuz var. O yüzden çok adı deme değil mi? Koçada. Koçada adı deme. Yok yok, var. 27 yaşlı oğlum var. 18 yaşlı kızım var. 14 yaşlı kızım var. Ve... 18 yaşlı kızı ikinci tutmuşuz değil mi? Da. İyi. 5 yaşlı oğlum var. Assalomu alaykum. Yaqinda prezident qarori qabul qilindi. Unga asosan hukumat, demak, qisqa muddat ichida Xitoydan kirib kelayotgan elektromobillarning importini cheklash bo'yicha, umuman chetdan kirib kelayotgan elektromobillar cheklash bo'yicha demak, shunaqa hujjat ishlab chiqib qabul qilish kerakligi ko'rsatilgan. Juda ko'p muhokamalarga sabab bo'lyapti. Ya'ni endi BYD kompaniyasi ham O'zbekistonda monopoliya o'rnatmoqchi degan shunaqa xulosa kelib chiqyapti. Eng qizig'i BYD kompaniyasini vakili Ivan Cao degan bir shaxs bu qaror bo'yicha izoh beryapti. Qarang. Ya'ni prezidentni qarori bo'yicha u izoh beryapti va aytyaptiki, BYD nomi bilan kirib kelayotgan ko'p elektromobillar sifat talabiga javob bermasmiz. Ya'ni ular O'zbekistonning iqlim sharoitida testdan o'tmagan ekan. Bu birinchi, ikkinchi unga garantiya yo'q ekan sifatiga, bu yerdagi iste'molchilar qiynalib qolishi mumkin ekan, ertaga tez buzilib qolsa, ortiqcha xarajat ketsa. Yana biri izohi o'sha Xitoydan kirib kelayotgan bunday elektromobillar ayrimlarida import manbasi aniq emas ekan, ya'ni qayerda ishlab chiqarilgan, kim tomonidan ishlab chiqarilgan, bunaqa ma'lumotlar aniq emas ekanmiz, shuning uchun iste'molchilar og'ir sharoitda qolishi mumkin degan shunaqa izoh berilyapti. Endi savol tug'iladi-da, bu Xitoyda BYD kompaniyasini vakili kimki u? O'zbekiston prezidentini qarori bo'yicha izoh beradi. U kim u? Izoh beradigan. U O'zbekistonda nima? Rasmiy idorasini vakilimi nima? U chet ellik bo'lsa, xorij kompaniyasi. Nima u O'zbekistonning ichidagi bunaqa qarorlar bo'yicha aralashyapti? Izoh beryapti. Biz bilmaymiz-da, lekin ular bilarmish. Nima to'g'ri, nima noto'g'riligini.